Root Life. Root Life bu yapon tog' jensheni asosida tayyorlangan noyob biologik faol qo'shimchadir. Quvvat bag'ishlovchi, yoshartiruvchi va tiklovchi xususiyatga ega ushbu mahsulot tibbiy olimlar tomonidan o'rganilgan va tasdiqlangan. Root Life qadimiy yapon an'analariga asoslangan eksklyuziv va 100% tabiiy mahsulot bo'lib, u 400 yil avval Kyusyu orolining imperatorlari uzoq umr ko'rish siri sifatida foydalangan maxfiy dori vositasi hisoblanadi. Mahsulot 7-9 yillik tog' jenshenini ildizlaridan tayyorlanib, quyidagi holatlarda tavsiya etiladi. Immunitetni oshiradi, oksidlanish jarayonlarini oldini oladi, antibakterial va yallig'lanishga qarshi xususiyatga ega, qon tomirlarini mustahkamlaydi, qon aylanishini yaxshilaydi, ginekologik kasalliklarni oldini olishda va davolashda yordam beradi. Alsgeymer kasalligiga qarshi himoya xususiyatiga ega. OIDS va SPID bilan kasallangan organizmlarni qo'llab-quvvatlashda ishlatiladi. Rootlife'ning tarkibida 73 xil oziq moddalar mavjud bo'lib, jumladan vitaminlar B1, B2, B6, B12, C vitaminlari, minerallardan natriy, kaliy, kalsiy, magniy, rux, temir, mis, fosforlardir. Rootlife Beverly Believer uchun maxsus Yaponiyaning Shiseido Seiki Pharmaceutical korporatsiyasi tomonidan ishlab chiqarilgan ekologik toza eksklyuziv mahsulotdir.